Do'stlar, bir kundan keyin start, 20-may start bo'ladi. Bu degani homiylarga faqat bir kun vaqt qoldi degani. Do'stlar, biz bir kundan keyin taqa-taq shundan joylarni yopamiz va hozir bitta narsani e'lon qilmoqchimanki, dab-durus kechki payt bo'lib qoldi. Nimaga? Oxirgi 5 ta joy, hozir bolalar hisobladi, bo'ldi. 5 tadan keyin umuman olmaymiz. Kim bo'lsa ham farqi yo'q. Mana raqamlar. Ulgurgan, ulgurib qoldi do'stlar. Bu faqat xomiylar uchun raqamlar. Ulgurgan, ulgurib qoldi. Kim birinchi telefon qilib, Zaynat bo'ladi. Kim kelib birinchi o'zi o'sha pul tashab ketsa, o'shaniki joy. Telefon qilib ushab tura olmaymiz. Ertak tashiyman desa ham ushab tura olmaymiz do'stlar. Garant 1 million, prognoz 1.5 million. 30 ta gentri va qo'shimcha yana 30 ta sovg'a bilan xudo xolisa biz 2 million qilib yopmoqchimiz. Bu yilgi oxirgi shouni o'zimiz oldin rekord qilganmiz. Ya'ni 1 million bilan bu safar 2 million qilib yana rekord qilib shu bilan shouni to'xtatamiz. Va do'stlar, biznesini kimdir rivojlantirmoqchi bo'lsa, Instagramdami, Telegramdami, farq yo'q, bizga murojaat qilinglar. Hozir kunda bilasizlar, Instagram, Telegram reklama uchun ham juda ham kerak va jonli obunachilar faqat bizda do'stlar. Jonli obunachilar o'tkazamiz, hech qanaqa mahinatsiya, pahinatsiya, yolg'on, polg'on, bot-mot aralashtirmaymiz. Shuning uchun ham bizani ana shouimiz barakali do'stlar. Va xudo xolasa mana shu 30 ta mashina bilan 30 ta oilani xursand qilamiz. Duo qilib turinglar. Hammasi bu erta emas. Hammasi shu tekkinga beriladi. Tekkinga sizlar uchun. Faqat yaxshilab harakat qilinglar, oilaviy harakat qilinglar va shu videoga like bosib qo'yinglar. Obunachilarim esa 20-chida kechki payt hamma shartlarini tushuntiraman. Hozir bezovta bo'lib telefon qilmanglar raqamlarga. 20-chida ipidan ignasigacha tushuntiraman. Hammasi oson. Hammaga omad. 5 ta joy, mard maydon, kim birinchi telefon qilib, kim olib ketganniki. Men bo'lmasa mashinalarni tayyorlayman. Xudo xolasa startga videolar ham tayyor. Ko'rishamiz.